Assalomu alaykum. Mani YouTube kanalimni doimiy obunachilari va mehmonlari shu so'zlar bilan oxirgi 2 yilda birorta ham video qilmaman. O'ylab qarasam, to'yxonamizning hozirgi ahvoli 2025-yil 11-may. Yaqindagina bir tovuğumuz kurk bo'lib 10 ta jo'ja ochib chiqqan edi. O'shandan hozircha 9 ta qoldi. Bu asosiy tovuqlarimiz. Tovuqxonamiz 2 ta qavatdan iborat. Tovuqlarimizning ko'rinishi shunaqa holatda. Bu yil yoz juda ham vaqtli keldi. May oyini boshi bo'lishiga qaramay 34-35 gradus issiq. Tovuqlarimiz yil davomida bizda shunaqa nimagadir bular hech pat yeb to'ymaydi. Bir-birini patini cho'qib tashlayveradi. Bu ham bir muammo, kasallik. O'tgan yili 1 yil oldin shu oq tovuqlarni olib kelgan edim. Endigina tuxumga kirgan tovuqlar edi. Hozir mana orqadagi jigarrang tovuqimiz. Buni yana bitta sherigi bor. Ular kelgan shu jo'jalarni bitta patini yulib mana ko'rayotganinglardek dumi ham qolmagan. Pat yulingan tovuqlar bo'lib turibdi. İnternetda ko'rib qilmagan ishim qolmadi. Hatto go'sht ham berib ko'rdim. Lekin hech qanaqa ta'siri bo'lmayapti. Tuz berdim, go'sht berdim. Maydalab albatta. Bitta mana shu xo'rozimizni cho'qib asosini chiqarib tashlashmayapti, xolos. Qolgan hamma tovuqlarim shu abgor ahvolda. Yemiga keladigan bo'lsa, yemi juda ham yaxshi. Kammi ko'rmam beraman. Maydalangan jo'xori, bug'doy, suvga har doim qarab turiladi. Suv doim bor. Mana bunaqa dumi yo'q. Ozgina dumi qolgan tovuqlar. Tegi tovuqning tegi top-toza, birorta pat qolmagan. Mana shunaqa ochilyotibdi. Eng qizig'i, tuxumni yaxshi qo'yishadi. Kattaligi ham o'rtacha, yaxshi, sifatli. Tuxumlarni ham ko'rsataman. Xo'p, mana bu tuxumlari 3 kunda 18 ta tuxum qo'yishibdi. Bugungisi hozirgi vaqtgacha ana 7 ta tuxum qo'yishdi. Adashmasam bugun boshqa tuxum qo'yishmaydi. Tuxumlar o'rtacha kattalikda. Biroz maydaroq ham bor. O'rtachalari ham bor. Mana kattaroq tuxum. Dumoqlari. Cho'zunjoqmas dumoqlari. Biraz bu tovuqlarim, tuxumlar. Umumiy 8 ta tovuqim bor. 8 ta tovuqdan bittasi hozir kurk bo'lib jo'jalarga qarayotganini hisobga olmasak, torrog'i olsak, 7 ta tuxum qo'yayotgan tovuqimizdan 7 ta bugun tuxum olamiz. Bu juda ham yaxshi natija albatta. Ana bunaqa suv idishi ham bor. Olib vaqtida qarab tozalab yuvib turiladi. Suvni ichib turishadi. Yemiga keladigan bo'lsa, mana kammi ko'rim bor. Har xil aralashmalar, jo'xori, bug'doy, suyulardan qilingan unlar aralashgan, kepik aralashgan kammi ko'rim. Yana bir qancha boshqa mahsulotlar ham bor. Endi umumiy sonini bilmayman. Yem sotadigan do'kondan olaman, o'zimga yaqin bo'lgan joydan. Sifati yaxshi. Aynan bu kammi ko'rim tuxum qilish imkoniyatini ko'paytiradi deb sotiladi.
albatta natijasi yaxshi. Bundan tashqari asosiy bug'doy butun holatda beriladi. Bunisi kepagi bor. Kepakni kamikoringa aralashtirib, go'da o'zini ham suvga aralashtirib beriladi. Albatta kamikorin berayotgan paytda hammasiga suv solib, aralashtirib, mana bu maydalangan jo'xori. Shu maydalangan jo'xori bundan ham mayda holati bor, butun ham beriladi. Hozir endi mana bitta jo'xorni 3 ga 4 ga bo'lingan holatda iri ko'rinishi. Bu ham yaxshi yeyiladi. Asosan bug'doy yaxshi ko'rishadi tovuqlarim, kamikorin yaxshi ko'rishadi. Jo'xorini u darajada xushlashmaydi. Lekin albatta ovqat qolmasa, jo'xorini ham eplab tashlayverishadi. Bu yemlardan tashqari ora-orada mana piyoz ham berib turish kerak. Bu albatta ro'zg'orli anaqasi ovqati o'zimizaniki, endi tovuqlarga ham berib turiladi. Keyin mana va eng qizig'i, eng oxirisi deganlaridek, eng shirin joyi mana bizning jo'jalarimiz. O'sha ochib chiqqan 10 ta jo'jalarimizdan 9 tasi qolgan. Onasini atrofida girdi kapalak. Mana ular onasi yesin deb o'sha kamikorinni idishga suv aralashtirib berildi. Mana bu hozir jo'jalarning ovqati. Mana idishida turgan holatida ololmadim, chunki hozir kirsam idishini ag'darib tashlashibdi. Baraka topib. Endi buni jo'jalar qilmagan albatta, buni ona tovuq qilgan. Mana jo'jalarimiz. Ajoyib. Ancha katta bo'lib qolishdi. Bu 11-chi bo'lgan bo'lsa, bir haftalik jo'jalarimiz. 4-chi, 5-chida ochib chiqqan. Hammasi sog'lom. Ularga maxsus shu jo'jalarning o'zini ovqatini beriladi. Mana suvga ham qarab turilibdi. Bir kunda bir marta kamida suvini yengilab, idishini yuvib, tozalab beriladi. Albatta mana tagiga mana toza qog'oz yozib, tagini ham tozalab turiladi. Bolaligim, podshohligim onasini ustiga chiqib turyapti. Qolganlari onasini tagiga kirib olishgan. Chip jo'jalarim. Ona tovuqimiz ikkinchi marta bolalayapti. 40 bo'lib, 2 yil oldin ham xuddi shu tovuqimiz 40 bo'lib jo'jalarni ochib chiqqan edi. Jo'jalarimizning ovqatiga keladigan bo'lsa, jo'jalarimiz ovqati shunaqa maxsus kamikorin. Har xil bug'doy, jo'xori, arpa, sulularning aralashmasidan tayyorlangan. Bu jo'jalarni o'sha 1 kunligidan tortib 1 oyligigacha boqsa bo'ladi bemalol. Juda ham sifatli. Hozirgi kundagi narxi 10 ming so'm. Buni biroz arzonroq ko'rinishi ham bor, 8 ming so'm. Buni sifati biroz past ekan. Bundan ko'ra 10 mingdan olib bersanglar, hech qanaqa dori ham berilmaydi, boshqa ham qilinmaydi. Shuni yeb katta bo'ladi. Juda ham sifatli.